Laqabim Kalamush. Meni Kalamush deb chaqiring. 60 marta kompyuter tizimini buzib kirgan ekansiz. 62 marta. 2 marta sudlangan, 3 marta bo'lishi kutilmoqda, janob Finch. O'tgan yili bir kompaniya ma'lumotlar bazasini buzib kirganingizda FTB sizni juda yaxshi mutaxassis degandi. Shuning uchun sizga imkon bermoqchi. Agar rozi bo'lmasamchi? Kechirasiz, u nima, tuzukroq odam topolmadingizmi? Ya'ni Nechta til bilasan? beshta nima edi? Men esa yagona. 10100. Bu til menga pullaringni, sirlaringni, o'y xayolingni, butun hayot tarzingni o'g'irlashga yetadi. Menga qiyinchilik tug'dirmaydi. Lekin bu aqling bilan tushunishing amri mahol. Meni kimligimni bilasizmi o'zi, Voy, yigitcha? bo'ldi, bo'ldi. Yigitga bosim o'tkazmang. Bo'ldi, tinchlaning. Kalamush. Bir katta muammo bor. Gap sayyoramiz hayot haqida ketyapti. Bizga yordam ber. Nima kerak? Axborotni nazorat qilish. Internetdagi ba'zi ma'lumotlarni o'chirib yuborishing kerak. O'rgimchak ishini nazorat qilib bo'lmaydi. Agar senga sharoit yaratib bersak-chi? Mayli, agar bunga rozi bo'lsam, menga Jangchilar malikasi Zena multfilmi va Potpotex kerak bo'ladi. Bu shirinlik. Bu meni yonilg'im.